assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim kuningiz xayrli o'tsin tongingiz xayrli bo'lsin va mana shu qanoatga to'lgan karantin kunlarida sizning oilangizga psixologiya ilmidan bir lavha atadim bugungi darsimiz insonlar qanaqa degan savolga javob berish bo'ladi bilasizmi insonlar bor yo'g'i ikki xil noliydiganlar maqtanadiganlar va və... o'shani dan alohida boshqacha insonlar bor noliydigan bilan maqtaydigan məxt maqtanadiganlardan tashqari ikkinchi xil ikkinchi toifa insonlar ular voyaga yetgan insonlar hisoblanadi noliydigan insonlar hayotda hamma narsadan nolishadi nimaga erta tong yotganligidan nimaga kech uyg'onganligidan nimaga pul ko'pligidan nimaga pul yo'qligidan nimaga qorni ochligidan nimaga ovqat yegisi kelmayotganidan ke hamma narsadan noliydigan odam va har doim maqtanadigan yo'q men hozirgi holatda zo'r bo'laman undan ham zo'r bolalarim hammanikidan zo'r mani hech kim yenga olmaydi uyim boshqalardan zo'rroq bo'lishi kerak qimmatroq narsa olishim kerak o'zimni e, hurmat qilishim kerak e, man hayotdagi o'rnimni shunaqa topishim kerakki boshqalardan ustun bo'lsin ikkala xil odamlar ham o'zlarini birovlarga solishdi maqtanadigan odamlar baland qilib solishtiradi o'zini past sanaydigan odamlar nolib solishdi endi ikkinchi xil odamlar kim desangiz zb opa ikkinchi xil o'sha siz aytgan voyaga yetgan odamlar kim desangiz javob beraman bu odamlar ollohni rizqiga rozi bo'lgan odamlar deymiz diniy tilda o'zimizni momolarimiz bobolarimiz tushunadigan tilda va psixologiya tilida esa bu insonlarni adekvat real dunyoga real qaraydigan odamlar ya'ni bor imkoniyatini hurmat qiladi va o'ziga loyiq imkoniyatnigina talab qiladi xolaydi o'shanga intiladi noliydigan insonlar hayotda masalan o'zini qurbi katta narsalarga yetadiyu lekin o'shandan kamroq narsa qiladi masalan uyda uch xonali uy qurishga kuchi yetadi lekin u bir xona quradi yo'q kuchim yetmasligi mumkin va shundan urush chiqadi kelin noliydi o'g'il noliydi xotin noliydi yoki ayol kishi shirin ovqat qilishga qurbi yetadi manashu lekin u go'shtni solmaydi nimaga noliydi yo'q yomon bo'lib qolsachi yomon bo'lib qolsa unaqa qilish kerak emas noliydi ya'ni bor imkoniyatidan pastroq imkoniyatni talab qiladigan yig'ib qo'yadigan odamlar bor mana hozirgi kunda ko'pchilik tushundiki bekor yig'ib qo'ymagan ekanman degan gaplarni ham tushungan bo'lishi mumkin lekin noliydigan insonlar o'sha bugungi talabini a, yoki bugungi o'sha tejamkorligini norma darajada ishlat o'zini va o'zgalarni qiynoq darajasida ishlatadi da, noluvchilar noluvchilar tillo sotib olsa qora kunimga yaraydi deb sotib oladi pul yig'ib qo'ysa bir yomon narsa bo'lib qolsa ishlataman deb yig'adi mana bu noliydiganlar psixologiya maqtanadiganlar psixologiyasi esa ular a, ular ham boy bo'lishi mumkin puli ko'p bo'lishi mumkin bir necha uylar e, olib qo'ygan bo'lishi mumkin moshinalari bir necha e, ko'p bo'lishi mumkin va bu insonlar e, ana shu o'ziga o'zidagi mulkni haddan ortiq e, ko'p ishlab ko'p ushlab turib ko'p o'shani e, boshqalarga biroz ravo ko'rmaydi bu insonlar maqtanadigan insonlar ko'p ovqat yeb qo'yishadi bularda qandli diabet qon bosimi kasalliklari bo'lish imkoniyati ko'p noliydiganlarda esa o'sha oshqozon yara kasalliklari asabiylik bo'ladi noliydiganlarda ham maqtayadiganlarda ham nima nima deydi asabiylik bo'ladi faqatgina voyaga yetgan insonlar vazmin bo'la olishadi ular ularni pullari ko'p bo'lishi mumkin me'yorda bo'lishi mumkin You can... ana shu pul ana o'sha me'yor ularni qiynamaydi ya'ni olmaydigan kredit olmaydi to'laydigan kredit oladi noliydigan esa o'sha ortiqcha puli bo'ladi noliydiganni va ortiqcha pulini hech narsaga ishlatmasdan olib qo'yadi va bir kunemas bir kuni noliydigan yelka qidiradi man suyunadigan yelka kerak man nolib ketyapman va maqtanadigan qo'liga tushib qoladi noliydiganlar haqqini ogizib qo'yadi maqtanadigan mana shu insonlarni hozirgi man sizga aytayotgan ilmim transaktniy analiz deyiladi transaktniy analizda uch xil insonlar bor bular bola psixologiyasi bu yerga mana noliydigan maqtanadiganni kirgizdik ikkinchisi voyaga yetgan gəy insonlar bular baxt nimaligini tushunishadi hayotda o'ziga kerak narsani nimaligini nə tushunishadi oilasi farzandi yoki sog'ligini to'g'ri olib borishadi ya'ni sog'likdan e, uni ertangi kunini o'sha e, odobi e, ehsoni savobini hal qilib beradigan farzandlariga vaqt ajrata olishadi va uchinchi e, xil e, odamlar transaktni analizda bular men majburman majburman deb yashaydigan odamlar deyiladi endi sizlarga qisqa lo'nda bugungi o'sha insonlar qanaqa bo'ladi degan savolimga javob berar ekanman qisqa lo'nda aytdim noluvchilar maqtanuvchilar va voyaga wa yetgan insonlar voyaga yetgan insonlarni ko'rsatkichlari ular kechira oladi ular mehr bera oladi ular hozir nima kerakligi aniq tushuna oladi vaziyatdan to'g'ri foydalana oladi vaziyatga to'g'ri moslasha oladi ilmini to'g'ri ishlata oladi sog'ligini to'g'ri yo'lga qo'ya oladi va e, bola psixologiyasidagi noluvchi va maqtanuvchilar ular e, vaziyat biri nolib chiqadi biri maqtanib chiqadi vaziyatdan asosiy prioritetni ya'ni sog'likni o'zini rizqidan o'ziga qo'yilayotgan haqdan to'g'ri emas ortig'i yoki kamini tanlab qo'yishadi kechirmaydilar bular bular kechirmaydi hayotda bular noliydiganlar bad duo qiladi ya'ni qarg'aydi maqtanadiganlar esa tashlab ketadi e, rahm qilmaydi tezda tashlab ketadi faqat e, voyaga yetgan insonlar esa odamlarni to'g'ri taniydi ularni kuchsiz va kuchli taraflarini hisobga oladi noliydiganlarni ayblamaydi tashlab ketgan o'sha e, rahmsiz beshafqat do'sti maqtanadiganlardan e, xafa bo'lmaydi va hayot yo'lini sog'lik bilan davom ettira olishadi hurmatli aziz suhbatdoshim shifokor qalb doktori man turkiyaga borganimda kimsiz deganda man psixologist desam dil dildoktor dedi ha qalb doktoriman dedim ularda dil dildoktor deyishar ekan dil dildoktoringiz zemi ahmedovaman shifokorman va bugundan boshlab telemeditsina ya'ni onlayn vrachlar yordami berish haqida bir loyiha o'yladim ya'ni travmatolog ginekolog okulist yoki bolalar doktori urolog kabi mutaxassislar hozir xalqimizga judayam kerak va onlayn ya'ni telefon orqali ko'rib turib konsultatsiya beradigan bir qonuniy e, ishiga javob beradigan e, insonlar ham kerak shu e, haqda fikringizni bilmoqchi edim agar sizni shu haqda talablaringiz fikrlaringiz bo'lsa e, bu platforma tayyor bo'lgunicha e, men zemi ahmedovaga to'qqiz yuz to'qson to'qqiz e, yigirma ikki sakson to'qqiz to'qsonlik kodiga lichkamga yozishlaring mumkin e, sizning psixolog psixologik e, konsultatsiyaga onlayn konsultatsiyaga onlayn darslarga talabingiz bo'lsa ham menga yozib yorishlaringiz mumkin albatta karantindan keyin sizlar bilan diydor ko'rishib konsultatsiya qilib berish imkoniyat bo'ladi ungacha esa onlayn ishlaymiz qachon ishlaymiz qo'rquvlarda панический atakalarda vahimalarda ishlayman obsessiv kompulsiv sindrom qo'lni ko'p yuvaveradigan gallyutsinatsiya ya'ni ko'ziga biror narsa keladi deb o'ylaydigan xavotirlanadigan holatlarda buni ko'p qismi psixiatrik bo'lishi mumkin ba'zi qismlari esa sog'lom odamlarda поgranichniy patologiya bo'sag'a patologiyasi bo'lishi mumkin o'sha bo'sag'a patologiyasida men psixoterapevt zeni ahmedova ishlayman menga murojaat qiling xavotirli ko'nglingiz g'ashligi holatlari bo'lsa yechib beraman va ishimga xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi javob beraman bugungi kuningizga yaxshilik omonlik tilagan holda yana sizlar uchun siz va sizning oilangiz loyihasida ma'ruzalar qilib beraman bu ma'ruzalar qaysi mavzuda bo'lishini xohlaysiz menga yozib yuboring rahmat ilmiz ziyoda uyingizdagi qanoatga sabrga baraka bersin va mana shu sinovli kunlardan yaxshi o'tib olishimizni yaratganimni qodirligiga topshirdim e, keyingi mavzuni xudo e, xohlasa qaysi mav mavzuda bo'lishi kerakligini aytsanglar man o'shanga tayyorlanib sizlarga ma'ruza qilib beraman